Ey odamzod, o'tkinchi bu dunyo ichida dunyo izlama, bu foniy dunyo ichida ma'no izlama, abadiy qolmoqni bunda ko'zlama. Yaxshilik qil, yaxshilik qil, yerda qolib ketmaydi. Hech kim topganini olib ketmaydi dog'da. Kimlar yurar shayton qo'lin yarashib, kimlar unvon, kimlar mansab talashib, savob tugab borar, gunoh qalashib. Seni ham g'animat-ku, men ham g'animat. Odamzod qanchalar yulib yig'masin, eng avvalo oxiratini o'ylab yashasin. Iskandar qo'llari yoddan chiqmasin. Sen ham g'animat-ku, men ham g'animat. Bu g'animatli dunyoda bir-birimizga mehrimizni ayamaylik. Mansab, martabadan tashqari biz odammiz, insonmiz. Sohamizni qat'iy nazar shu yurtga xizmat qilaylik. Bravo! Gap so'z bo'lishi mumkin. Aman aman.